Assalomu alaykum. Bugun Excelda ma'lumotlar kiritilishini tekshirish, filtrlash va saralashni batafsil o'rganamiz. Qani boshladik. Agar jadvalga noto'g'ri ma'lumot kiritilsa, butun tizim sato ishlashi mumkin. Masalan, yoshga 250 sonini yozib bo'lmaydi. Data validation orqali kattaga faqat belgilangan oraliqdagi qiymatlarni kiritamiz. Shunda sato qiymat kiritilganda ogohlantirish chiqadi. Belgilar sonini ham nazorat qilish mumkin. Masalan, ID raqami aynan 5 ta belgidan iborat bo'lishi shart qilib belgilanadi. Filtrlash orqali kerakli ma'lumotni tez topamiz. Endi operatorida ikkala shart, orada esa bittasi bajarilsa kifoya. Saralash esa ma'lumotlarni mantiqiy tartibga soladi. Masalan, talabalar ballarini eng yuqorisidan pastga qarab tartiblaymiz. Masalan, Fentret o'quvchi ichidan dan yuqori ball olganlarni filtrlab, ularni reyting bo'yicha saralash bir necha soniya vaqt oladi. To'g'ri kiritish, filtrlash va saralash. Axborot tizimlarining asosi. Obuna bo'ling va bilimingizni oshiring.